Ba'zilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ali roziyallohu anhuning qizlari Fotimaning ustiga uylanishiga qarshi bo'lganlar deb Misvar ibn Mahrama roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisni dalil qilishyapti. Unda Bani Hishom ibn Mug'ira urug'i qizlarini Ali roziyallohu anhuga turmushga berishga izn so'ragani va u zot bunga aslo izn bermasligi aytiladi. Yana ular Niso surasidagi Garchi qattiq harakat qilsangizda ayollar o'rtasida aslo adolat qila olmaysizlar degan oyatni dalil qilishib, ikkinchi, uchinchi ayolga uylanishga qarshilik qilishyapti. Shu masalaga oydinlik kiritib bersangiz. Bismillah va salatu vasallam ala rasulillahi va ba'd. Men bu savolga javob berishdan oldin bitta aslga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Ya'ni bu inshaalloh hammamiz uchun foydali bo'ladigan ilm bo'ladi. Biz Rasulullohdan kelgan hadislar va Alloh taolodan kelgan oyatlarni hadisni, oyatni tushunchasini salaful umma, ya'ni sahobalarning fahmi bilan tushunishligimiz shart. Sahobalar Rasulullohda aytgan gaplarini qanday tushunganlar, qanday tatbiq qilgan? Chunki ular Rasulullohning yonida turgan, Rasulullohning shogirdlari, Rasulullohning atrofida turgan yaqinlari bo'lgan. Ular bizdan ko'ra taqvodor, bizdan ko'ra olim, bizdan ko'ra hamma tomondan yaxshi odamlar edi. Agar bir ish yaxshilik bo'lsa, ular albatta bizdan oldin ishni qilish kerak qilardilar. Shuning uchun ham bizda 3 ta narsa bor. Shuni yaxshilab tushunaylik. Kitob va sunna va sahobalarning yo'li, sahobalarning amali. Rasulullohdan bir ish aytilgan bo'lsa, shuni sahobalar qanday tatbiq qilishdi? Mana shunga qarash kerak. Rasulullohdan aytilgan, masalan, Buxoriyni shunday ochsangiz, Rasululloh bunday dedilar, ha, bunday ekan. Rasululloh bunday qaytardi, ha, bunday ekan deb tushunib ketavermaylik. Rasulullohdan aytilgan hadislarni, oyatlarni sahobalarning fahmi bilan tushunishimiz kerak. Ani o'shanda biz to'g'ri fahmlay olamiz. Hayotdagi bid'atga ketgan toifalarning har qaysisi mana shu asldan chiqib xatoga ketib qoldi. Bo'lmasa Qur'on va sunnaga amal qilmayman degan toifa yo'q hech qaysisi. Qaysi jamoatga qarang, Qur'on va sunna emas, alhamdulillah Qur'on va sunna bizmiz deydi. Qaysi adashgan toifani ko'ring, Qur'on va sunnaman deydi. Lekin ularni mana shu Qur'on va sunnadan umuman chetlashib ketishligining sababi sahobalarning yo'lini tutmaganligi bo'ladi. Mana shu narsaga biz e'tibor qarataylik. Hamma narsada buni inshaalloh yana takror aytaveramiz, toki bizga bir sobit ilm bo'lib qolishligi uchun. Javobga qaytamiz. Hozirgi savolda aytilyaptiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Abu Ali roziyallohu anhu ni Ali ibn Abi Talib Abu Jahlning qizini uylantirishlik, Abu Jahlning qizini Aliga olib berishlikni ism so'radilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la azan, summa la azan, summa la azan. Men hech qachon izn bermayman, izn bermayman, izn bermayman deb 3 marta aytdilar. Agarda Ali uylangisi kelayotgan bo'lsa, meni qizimni taloq qilsin-da, olaversin qancha xotin olsa dedilar. Ya'ni bu hadisdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima uchun Qizlarni ustiga boshqa xotin olishligiga unamadilar shu yerda. Nima uchun? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bu qilgan ishlarini biz tushunishligimiz uchun sahobalarning amaliga qarashligimiz kerak. Sahobalar tushunganda Rasulullohni bu ishlardan, ikkinchi xotinga uylanishlik yaxshi emas ekan, qizini odam himoya qilish kerak ekan, mana bunday qilib turib ustiga uylanaman desa, shart qo'yib uylantirmay qo'ysa bo'lar ekan deb tushunmaganmi sahobalar qanday tushungan? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu hadisni davomida aytdilar. Hech qachon Rasulullohning qizi bilan Allohning dushmani bo'lgan Abu Jahl bu ummatni Fir'avn deb tanilgan odam. Bu ummatni Fir'avn bo'lib tanilgan odamning qizi bitta odamning nikohida jamlanmaydi dedilar. Bu narsani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam siyosat uchun qildilar. Rasululloh bu bizni shariatda dinimizni peshvosi bo'lgan kishini qizlari Bu dinga qarshilik bo'lgan Fir'avnning qizi bilan ikkosi bitta odamning nikohida bo'lmaydi. Agarcha uylangisi kelgan bo'lsa, o'shanga uylansin, bo'ldi, buni qo'ysin. Ikkosi bitta joyda jamlamasin. Bu siyosat uchun bo'ldi bu narsa. Buni siyosat uchun bo'lganligini biz o'sha sahobalarning amalidan mana shunday tushunamiz. Va keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarining amallariga qarasak, bittadan ko'p xotin oldilarmi? 9 ta xotinni bir vaqtda jamladilar. Bitta xotin olgan sahobani Shayx Abusoq aytadilar, men bilmayman dedilar. Bitta xotini bor sahobani men bilmayman. Hammalarda 2 ta, 3 ta, 4 tadan xotin bo'lgan. Bu narsa shariatda bor bo'lgan, sobit bo'lgan narsa. Rasulullohning bitta hadislari kelib qolsa, uni biz tushunib tushunmasdan mana bu yoqdagi aniq bo'lgan katta yo'lni shunday tepalab yuborishligimiz qanday bo'ladi? Agar bu hadisni biz tushunmay turgan bo'lsak,
bu yoqda tushunarli bo'lgan narsa yo'l bor-ku, rasulullohning o'zlarini ishlari, sahobalarni o'zlarini ishlari, ummatdan hozirgacha ummatda amal joriy bo'lib kelgan amalga qarasak, bu bittadan ko'p xotinga uylanishlik bormi? Yo o'sha hadis bilan demak bu bo'ldi, u narsaga yo'l chek qo'yish kerak ekan degan narsani chiqarib olish bo'ladimi bu? O'shaning uchun ham bizga bitta nima yetishmaydi? Nususlarni tushunishlikda sahobalarni fahmi bilan qarashligimiz kerak. Mana shu narsa yetishmaydi. Sahobalarning amali, sahobalarning yo'li bizga katta bir yo'lni yorishtirib beradigan narsa bo'ladi. Ana o'shanda keyin Rasulullohning gaplarini to'g'ri tushunamiz. Shuki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu aytgan gaplarini sababi Allohning rasuli bilan Allohning dushmanining qizi bitta odamni qo'l ostida jamlanmaydi deganlar. Agar Ali uylangiz kelayotgan bo'lsa, qizimni taloq qilsin-da, keyin uylanaversin deganlar. Mana shu bunda. Keyin savolda yarimida aytilgan Niso surasidan aytilgan oyatda valan tastati'u an ta'dilu baynan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa. Bu oyatda Alloh taolay aytayaptiki, ayollar o'rtasida sizlar hech qachon adolatni barpo qila olmaysizlar. Valan tastati'u an ta'dilu baynan nisa. Ayollar o'rtasida adolatni barpo qila olmaysizlar hech qachon. Buni biz shu adolatni barpo qila olmasakamizmi, demak uylanmasligimiz kerak ekan deb tushunish kerak emas-da. Adolat deganda nimani aytayapti Alloh taolo? Buni sahobalarning amaliga, sahobalarning fahmiga qarashimiz kerak. Bu oyatni tafsirlariga qarasak, sahobalar buni hammasi aytishganki, bu adolat, bu muhabbat qalbdagi adolatni aytayapti Alloh taolo berdi. Qalbdagi adolat, mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xotinlarni ichida Oysha onamizni ko'p yaxshi ko'rardilar. Buni sahobalar hamma bilardi, xotinlari ham bilardi buni. Bunda adolat qanday bo'ladi endi? Bitta xotinni ko'proq yaxshi ko'rsa, qolgan xotinlarni unchalik yaxshi ko'rmasa odam adolatsiz bo'lib qoladimi bu? Yo'q, bu hech qachon odam bunda adolat qila olmaydi, chunki insonning qalbi inson o'zining qo'lida emas. Bir odamni yaxshi ko'raman deb yaxshi ko'rmaydi odam. Yomon ko'raman deb yomon ko'rmaydi. Bu qalbni ishi, Alloh taolaning qo'lidagi narsa. Inson yaxshi ko'rib qolishligi bu boshqa narsa bu. Lekin bizga buyurilgan narsa adolat, bu amaldagi masalan boshqa yedirish, ichirish, kiydirishlikdagi va kechasi borib tunashlikdagi adolat bu narsa. Inson qo'lidan kelayotgan narsadagi adolat. Ammo qalbdagi narsada sizlar hech qachon qila olmaysizlar buni. Oyatda Niso surasidagi adolat bu muhabbatdagi qalbdan adolati aytilgan. Odam qalbdan adolatini hech qachon insonning qo'lidagi narsa emas, buni qila olmaydi. Shuning uchun ham oyatni davomida Alloh taolo nima dedi? Fala tamilu kullal mayl. Ya'ni bittasini yaxshi ko'rib, bittasiga qarab ketib, qolganlarni muallaq qilib qo'ymanglar. Xotin bo'lib xotin emas, xotin emas bo'lib xotin emas deymas. Eri bor bo'lib eri borga o'xshamaydi. Yoki ersiz bir ayolday qilib turib, bir xil erkaklar bor, uylangan xotiniga tashab qo'ygan necha oylab xotinni oldiga bormaydi. Na taloq qilmaydi, na xotin qilmaydi. Nima kerak bunaqa qilib xotin qilib turib, odam o'zini o'zi yuzini qaro qilib shu dunyoda ham, u dunyoda ham. Agar eplolmayaptimi, bo'lmayaptimi? Taloq qilishlik halol, taloq qilsin, u ham o'zini hayotini ko'rsin. Siz ham o'zingizni hayotingizni ko'ring. Nikohda turibdimi? Ba'zi odamlar bor, g'ujuriga o'zini g'ururidan kechikisi kelmaydi, o'lsam ham taloq qilmayman buni deydi, mahkam ishlab oladi. Bu yuraveradi, lekin haqqini ham bermaydi. Agar shu holatda o'lsa nima bo'ladi bu odam? Qur'on o'qiganda ala la'natullohi ala zolimin oyatini o'qiganda zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin desa o'ziga o'zi la'nat qilgan bo'ladimi odam? O'zi zolim bo'lsa bu. Har soati zulm bo'lsa. Alloh asrasin, bu narsa juda ham og'ir narsa. O'sha uchun ham xotinni agar adolat qila olmaydigan odam zulm yo'liga o'tyaptimi, bu narsadan to'xtash kerak. Agar to'xtay olmasa talog'ini bersin. Talog'ini bersin, qila olmadim, men qo'limdan kelmadi desin, talog'ini bersin, hayotini ko'radi u ham bu ham. Va in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Agar er xotin ajralsa, har birini Alloh taolo o'zini fazlidan boy qiladi. U ham o'zini hayotini ko'radi, bu ham hayotini ko'radi. Lekin modomiki hayot qilib turar ekanmi, shar'iy hududdan chiqishligi inson mumkin emas. Shuning uchun ham bu narsani oyatni chala tushunib, hadisni chala tushunib turib, shariatda sobit bo'lgan bir aslga, sobit bo'lgan bir amalga teskari chiqib olishlik to'g'ri bo'lmaydi. Bu narsa bizni ko'pincha shariatdan boshqa bir manbalardan oziqa olishligimizdan chiqadigan bu ishkallar bo'ladi, bu muammolar. Shariatni biz to'g'ri tushunishligimiz uchun sahobalarning hayotiga, sahobalarning fahmiga, ularning yo'llariga qarasak, inshaalloh hamma narsa o'zi ravshan bo'ladi. Vallohu a'lam.